Yevgeniy Chernyak Global Spiritis kompaniyasining asoschisi. Uning bu kompaniyasi 2019-yilda $1 milliard pul aylanmasiga ega bo'lgan sanoqli Ukrainaning kompaniyalaridan biri hisoblanadi. Forbes jurnali talqiniga ko'ra, Yevgeniy Chernyak 2019-yilda $300 million kapitalga ega bo'lgan biznesmen hisoblanadi. Yevgeniy Chernyak hozirga kelib nafaqat kuchli biznesmen, balki juda kuchli biznes spikerga ham aylangan. Uning chiqishlari YouTube platformasida million bor ko'riladi. Bulardan tashqari uning Big Money nomi ostida YouTube kanali mavjud va bu kanalda u biznes va muvaffaqiyat haqida gapiradi. Bugun asli kelib chiqishi Zaporojyedan bo'lgan Yevgeniy Chernyak o'z muvaffaqiyatining 5 ta siri bilan o'rtoqlashadi. Analytikus taqdim etadi. 21-asrga kelib, hozir ish tartibi faqat va faqat raqamlar bilan ishlash bo'lib qoldi. Yuqori pul aylanmasiga ega bo'lgan biznes yuritish uchun avvalo raqamlar bilan ishlashni bilish kerak. Ya'ni kuchli matematik bo'lmasang ham matematikadan xabardor bo'lishing shart. Kompaniyangning har kunlik raqamlarini agarda kuzatmasang, demak bu biznesing hademay kasodga uchraydi. Sen shaxsan o'zing o'z biznesingning kirim-chiqimini har kuni soatboy kuzatib borishing kerak. Agarda qo'lingda raqamlar turmasa, atrofdagilar seni aldashni boshlaydi va buning natijasida sening biznesing kasodga uchrashi mumkin. Shuning uchun ham 21-asrdagi biznesni yuritishning asosiy muvaffaqiyatli omili bu raqamlar bilan ishlashni bilishdir. Sen uyda o'tirib, o'z yordamchingga telefon qilib, undan bugun kirim-chiqim qanday bo'lganligini so'rashing mumkin. Agar sening yordamching sening qo'lingda qog'ozlarda raqamlar turganini bilgan bo'lsa, unda u seni aldamaydi. Agarda qog'ozlar, ya'ni raqamlar yo'qligini bilsa, u darhol aldashni boshlaydi. Donald Trump aytganidek, biznesda hech kimga hech qachon ishonma, faqat raqamlarga ishon. Raqamlar seni hech qachon aldashmaydi. Eng zo'r, eng kuchli korporatsiya va kompaniyalarni misol qilib oladigan bo'lsak, ularning har bittasi har soat otчетlarni ko'rib turadi. Bu kompaniyalarning muvaffaqiyatining asosiy omili ham ana shundadir. Ular shunga qarab yo'nalish oladi, shunga qarab vaziyatni o'zgartirishadi. Mendan juda ko'p insonlar so'rashadi: "Yevgeniy, siz insonlarni nimaga qarab ishga olasiz?" deb. Men ularga oddiy javob beraman. Ularning Facebookdagi sahifasiga qarab. Men ishga olmoqchi bo'lgan inson albatta Facebookda faol bo'lishi kerak. Bu 21-asr yangi zamonaviy texnologiyalar asri hisoblanadi. Shuning uchun ham mening fikrimcha, ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lmagan insonlar, ular yangiliklarga qiziqmaydigan, o'z ustida ishlamaydigan insonlar hisoblanadi. Chunki hozirda eng zo'r yangiliklarni, ma'lumotni olish usuli bu ijtimoiy tarmoqlardir. Shuning uchun ham siz agarda haqiqatda muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lsangiz, ijtimoiy tarmoqda o'zingizning shaxsiy brendingizni yarating. Qiziq maqolalar yozing, to'g'ri fikrlar bildiring. Insonlar sizni to'g'ri fikrlayotganligingizni, to'g'ri ma'lumotlarga ega ekanligingizni bilishlari shart va lozim. Chunki har bitta muvaffaqiyat, har bitta sent bular insonlardan kelishadi. Big Money YouTube kanalimda men ko'pincha o'z mehmonlarimdan natija muhimmi yoki natijaga olib boradigan yo'l muhimmi deb so'rayman. Ularning 60% albatta natija deb aytishadi. Men esa buni boshqacharoq talqin qilardim. Natijaga olib boradigan yo'lning o'zi bu natijadir. Oxir oqibatda natijaga olib kelmaydigan har qanday yo'l, qanchalik u chiroyli, qanchalik u orombaxsh bo'lmasin, nima bo'lganda ham bu yo'lning umuman foydasi yo'q. Chunki uni oxiri hech qanday natijaga olib kelmaydi.
Kompaniyamda agarda men kutgan natijaga erishmagan inson bo'lsa, men ularni darhol ishdan olaman. Chunki men uchun eng muhimi bu natijadir. Sen har qanday yo'l bilan, albatta amoral bo'lmagan yo'l bilan natijaga erishishing kerak. Bir haftada 70 soat ishla, bir kunda 18 soat ishla. Lekin agarda bu qilgan ishlaring senga natija olib kelmasa, buni hech kimga keragi yo'q. Bu bilan sen faqat va faqat o'zingni aldagan bo'lasan. Agarda sen 6 soatda o'sha natijaga olib kelsang, marhamat, men senga xohlagan summangni to'lab, seni kerak bo'lsa rivojlanishing uchun ham daromad kiritishga tayyorman. Bu dunyoda siz natijasiz hech kimga kerak emassiz. Hayolingizda, tasavvuringizda doimo oldinda natija tursin. Natijasiz siz hech qachon hayotda o'z o'rningizni topa olmaysiz. Deylik, siz 1000 ta suv sotishingiz kerak 1 soat ichida. Siz yolvorib, yalinib bo'lsa ham 1 soat ichida 1000 ta suv sotishingiz shart. Mana shunaqangi ishlardan keyin insonning haqiqiy potensiali yuzaga keladi. Haqiqatda nimaga qodir ekanligi namoyon bo'ladi. Maqsad qo'ydingizmi? Reja tuzing. Rejangiz sizni natijaga olib kelsin. Natijasiz rejani umuman keragi yo'q. Rejalar har xil bo'ladi. Natijaga olib boradigan va natijaga olib bormaydigan. Albatta, birinchisi umuman hech kimga kerak emas. Bu bilan siz faqat va faqat o'zingizni aldagan bo'lasiz. Siz shunaqangi reja tuzishingiz kerakki, bu orqali siz o'zingizga kim ekanligingizni isbotlashingiz kerak. Va shu bilan birgalikda atrofingizdagilarga ham. Men shunaqangi yigitni bilaman. Men u bilan intervyu qilganimda, u menga 35 yoshimga kelib, balki men juda kuchli charchoqdan vafot etishim mumkin deb aytgan. Men bir kunda 18 soat ishlayman. Birinchi navbatda o'zimga biror narsani isbotlash uchun va atrofdagilarimga biror narsa isbotlash uchun deb aytgan edi. Mana shunaqangi yigitlargina natijaga erishadi. Mana shunaqangi insonlargina haqiqatda hayotda o'zini o'rnini topadi. Mana shunaqangi insonlar bular yangi Bill Gates, yangi Mark Zuckerberg, yangi Jeff Bezoslardir. Bunaqa yigitlarni o'zini ishi bilan yashaydigan insonlar deb atagan bo'lardi. Ular 24 soat mobaynida mana shu ish bilan birga yashashadi. Ularning havosi aynan mana shu narsadir. Ular shu orqali nafas oladi. Ular shu orqali oziqlanishadi. Ishxonangda yot, ishxonangda uxla, ishxonangda ovqatlan, ishxonangda ertalab tur. Nima bo'lgan taqdirda ham natija uchun hamma narsaga tayyor bo'l. Kuchingni, butun potensialingni o'shanga rivojlantir, o'shanga yo'naltir. Mana shunday yashashing natijasida qarabsanki, qisman bo'lsa ham bu dunyoni o'zgartirishga juda katta hissa qo'shganingni. Ana o'sha paytida sen haqiqiy baxt nima ekanligini tushunib yetasan. Biz bugun Global Spirits kompaniyasining asoschisi va generalniy direktori bo'lgan Yevgeniy Chernyakdan muvaffaqiyatga olib boruvchi 5 ta asosiy yo'l haqida gaplashdik. Fikrlarimizni xulosalaymiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Bizga obuna bo'ling. Do'stlaringiz bilan bu videoni ulashing. Kommentariyalarda o'z fikringizni bildiring. Biz bilan birga rivojlaning va albatta doimo sog' bo'ling.